İctimai tarmoqlarda Namangandagi Anorog'i Kosonsoy tumanidagi yirtgan suv ombori to'g'ri ostidan suv sizib chiqqanligi haqida xabarlar, mishmishlar, ovozlar tarqaldi. Mana shularni qanchalik haq yoki nohaq ekanligiga aniqlik kiritish maqsadida va suv omborining bugungi holati bilan tanish maqsadida Kosonsoy tumaniga mana shu siz ko'rib turgan yirtgan suv omboriga keldik. Kimin 22 yıl 13 iyun günü Namangan viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasining navbatchilik qismiga Kosonsoy tumanidagi yirtgan suv omborining damba qismidan suv sizib chiqayotganligi to'g'risida xabar kelib tushgan. Kelib tushgan xabarga ko'ra zudlik bilan voqea joyiga boshqarma boshlig'i general mayor Rahmedov boshchiligida ishchi guruh hamda mutasaddilar yetib chiqqan. Ishchi guruh tarkibiga shu sohaga yo'nalishga tegishli bo'lgan barcha tashkilot, korxona mutasaddilari jalb qilingan. Hozirgi vaqtda ushbu jalb qilingan ishchi guruh tomonidan holat bo'yicha kelib chiqish sabablari hamda uni bartaraf etish bo'yicha ko'rilishi lozim bo'lgan chora-tadbirlar bo'yicha ish olib borilmoqda. Hali ishchi guruh o'z ishini yakunlamadi. Shu bilan birgalikda bu yerdagi damba qismidagi hamda suv ombori umumiy suv ombori holatdagi har qanday o'zgarish bo'yicha zudlik bilan zarur bo'lgan chora-tadbirlarni ko'rish uchun bu yerda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda suv xo'jalik boshqarmasi mutaxassislari bilan hamkorlikda navbatchilik tashkil qilingan. Xizmat olib borayotgan xodimlar tunu kun shu yerda doim nazoratda bo'lib, bu yerda yuzaga kelgan har qanday o'zgarish bo'yicha zudlik bilan shtabga ma'lumotni berib bormoqda. Shu bilan birgalikda shu o'rinda qisqacha qilib aytib o'tmoqchiman. Kosonsoy tumanidagi ushbu yirtgan suv omborining umumiy quvvati 20 million kuba suv saqlab turish qobiliyatiga ega. Holat aniqlangan o'sha sizib chiqish holati yuzaga kelgan vaqtda suv omborida 3 million 600 ming kuba suv bo'lgan. Ya'ni suv omborining 5dan 1 qismi ham to'ldirilmagan bo'lgan. Holat aniqlangandan so'ng suv omboriga suv kiritishi to'xtatilgan va hozirgi vaqtda faqat suv chiqarish ishlari olib borilmoqda. Ayrim fuqarolarimiz tomonidan aholiga tarqatilayotgan hech qanday bir asossiz mutasib bo'lmagan, kerakli tajriba, kerakli bilimga ega bo'lmagan fuqarolarimiz tomonidan tarqatilayotgan har xil xabarlar umuman noto'g'ri va asossiz deb hisoblayman. Chunki mana hozir ko'rib turibsiz, biz o'sha yirtgan suv omborining damba qismida turibmiz. Mana ko'rinib turibdi, suv u darajada to'ldirilmagan, suv ombori 5dan 1 qismini to'ldirmagan. Bu yer to'lgan vaqtda 20 million kuba suv oladi. Hozirgi vaqtda bu yerda hozir chiqarishlari olib borilayotgandan buyon hozirgi vaqtda 3 million 200 ming kubi atrofida suv qoldi. Suv chiqarishlari boshlangandan keyin suvni sizib chiqish darajasi kamaygan. Hop, endi zarur choralarni betonlash ishlari deyapsiz. Bularni o'sha mutaxassislar to'liq batafsil aniqlab, uni kelib chiqish sababi joyini aniq qilgandan keyin o'sha loyihachilar, mutaxassislar tomonidan o'sha kamchilikni bartaraf etish uchun nima qilish kerakligi bo'yicha ko'rsatma berilgandan so'ng keyin dambani o'sha joydagi nosozlikni bartaraf etish ishlari amalga oshiriladi. Hozirgi vaqtda suv faqat chiqarilyapti. Suv sizib chiqishi pastli to'xtagan desak ham bo'ladi. Oz miqdorda sizib chiqyapti. Bu yerda o'sha dambani o'zini holatini o'zgartirayotganligini nazorat qilish uchun 24 soat tunu kun ish olib borayotgan nazorat postlari qo'yilgan. Hozirgi vaqtda dambani to'liq nazorat qilib chiqilganda dambada vizual, ya'ni ko'z bilan ko'rsa bo'ladigan yorilish yoki tirqish, hech qanday darz ketgan holati yo'q. Damba mustahkam holatda, o'zining holatini o'zgartirmagan holatda turibdi. Fundament betonlari hammasi joyida. Aholiga hech qanday xavotirga tushishga asosli bir sabab yo'q. Xavotirga o'rin yo'q. Suv omborida hozir faqat suv chiqarish uchun ishlayapti. Bu yirtgan suv ombori 1991 yil qurilgan. Ikkinchi etap 2017 yil boshlanib, 2019 yil tugatilgan. Platinamizning uzunligi 1028 metr, eni 150 metr. 150 metr.
balanligi 32,5 metr. Endi bu yertikan suv ombori 2019 yildan topshirilgandan keyin 2022 yilgacha mobaynisida su manbasi tevada kamligi hisobiga beydan kelgan suvi tranzit holatda qishloq xo'jalik ekinlari maydonlariga chiqazilgan. O'shanga beda platinamizni, dammamizni alisini sinab ko'rish maqsadida 2022 yilda suv yaxshiligi sababli mutaxassislar bilan kelishilgan holatda etap-etap ko'rsatib turib, beda qanaqa holat bo'ladi, qanaqa ali suv qancha ushlasak ali bo'ladi, kamchiligini aniqlash maqsadida biz beda qisqa ali o'tkazayotgandik. Hozir biz 20 million metr kubga moslashtirilgan suv omborida endi 3 million 600 metr kub to'pladik. To'plaganimizda mana shu yerda ozgina siz sholati paydo bo'ldi. Buni mutaxassislar, favqulodda vaziyatlar, suv omborlaridan foydalanish boshqarmasi mutaxassislari, barcha mutaxassislar kelib, buni o'rganib, buni bartaraf etish yo'llarini ko'ramiz. Ikkinchi etapga bartaraf etilgandan keyin yana suv qamab, buni ishlatish qobiliyatini 20 millionga chiqazamiz. Hozir mana shu biz suv omborini, suv chiqarish inshootini yonida turibmiz. O'sha yerdan mana ko'rib turganingizda suv sizyapti. Bu o'sha tagidagi platinaning o'zida namlik bo'ladi. U drenaj orqali chiqish kerak. Biz hozir bitta endi yana bitta qiladigan ishimiz bey drenaj qilib turib suvni namligini tevga chiqazmagan holatda suv chiqazamiz. Bu yerda 22 ta pizometrimiz bor. Pizometrlarimiz bitta tomondan biz qo'rqmasak bo'laveradi. Pizometrlarimiz juda yaxshi ishlayapti. Hech qanaqa bir alisi yo'q. Suv ko'tarilib tushishi joyda hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Bu yerda hech qanaqa aholining xonadonlari yo'q. Bu yerda bog'lar, ag'da qishloq xo'jaligi ekin maydonlari bor. Bu yerda suv ombori o'zi 2,5 ming gektar qishloq xo'jaligi yerlarini sug'orish uchun mo'ljallangan. Abzatli barcha suv omborlarida bo'ladi. Drenaj orqali mana pizometrlari platina namligini to'plab turib chiqazaveriladi. Bu hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Bu abzatli mana ko'rib turganingizda to'liq holatda tiniq chiqyapti. Agar loyqa suv chiqsa, u qo'rqinchli bo'ladi. Bu suvni biz kirgiz bega qamashimizdan oldin 420 ming suv bo'lgan. Kub metr suv bo'lgan. Mertvi obyom deyiladi. O'sha etapdan boshlab biz 2 millionga birinchi etap chiqardik. Ikkinchi etap 3 million, uchinchi etap 3 million 600 ga chiqardik. O'shandan keyin bega sizish holati paydo bo'lganligi sababli suv kirishini to'xtatib, suvni 4 kuba metr sekundda suvni qishloq xo'jaligi ekin maydonlari sug'orish uchun beryapmiz. Bu suvni chiqazganimizdan keyin bu ishlarni bartaraf etgan holatda yana qayta biz suvni ko'taramiz. Hozirgi holatda biz manuni oldini olmasak jadallashish mumkin. Lekin hozir biz bu etapda to'xtatib turib, ineksiya ishlarini olib borib, manuni sizgan joylariga katta davleniyali bosimda sement suyuqligidan haydab buni etap-etap ko'tarib olib chiqamiz. Hozir bu suv biz to'xtatsak, hozir 420 mingga suv tushursak, undan keyin bu yerda ta'minlash ishlarini olib boramiz. Bu taxmini qachon bo'lishi mumkin? 1 haftadan keyinmi, 10 kundan keyinmi, qachon? Uzoqi 5 kun, 6 kunda suv biz chiqazamiz. Xudo xolasa, mana shu 10 kun, 15 kun ichida buni bartaraf etib, yana suv qamashni boshlaymiz. Bizni bitta qo'rqmaydigan joyimiz, bizni sizlar ko'rganingizda platinamizning oldi qismi membranali i betonlangan. I platinamiz yadroli. Juda mustahkam platina. Hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Bu yerda jadallangan joyi yo'q. Mana shu yerda mana har metrlarda mana ozgina nomini yozyapti. Oxiriga borib turib to'plangan suvni o'lchasak 6 sekundda 1 litr suv chiqadi. Bu degan hech qanaqa qo'rqinchli degan joyi yo'q. Mana bu chuqurcha o'zi tabiiy paydo bo'ldimi, o'zam paydo bo'ldimi? Yo'q, buni biz suvni alisini aniqlash uchun o'zimiz ochib, bir joyda o'lchash maqsadida kanalga tushib qo'ydik. Ha, shuning uchun mana bu narsa inson qo'li bilan yaratilgan, inson qo'li bilan yaratilib, mana shu yerda ish xodimlar suvni o'lchab turish uchun ko'paydi, kamaydi, nima bo'ladi? Hozirgi paytda suvni chiqishi kamaydi.
Sardoba su omboridagi bo'lgan holat umuman olganda nafaqat shu viloyatimizdagi balki respublikadagi shu suv xo'jaligi sohasini juda qiziqtirib, juda bir ehtiyotkorlik choralarini ko'rishlikka undagan holat bo'ldi-da. Shuning ortidan biz aniq ayta olamiz, mana hozir bizni o'zimizda havza boshqarmasini boshlig'ini buyrug'i bilan har chorakda, masalan, 2 marta tekshiruv bo'ladi. 2 marta tekshiruv maxsus shu suv omborlar boshqarmasi, havza boshqarmasi shularni bir maxsus inspektorlardan tuzilgan guruhda buyruq asosida guruh bilan chiqamiz. O'sha suv omboridagi sathida suv qancha bo'lish kerak? U suv sathidan, masalan, yer sathidan qanchalik pastda bo'lish kerak? Ehtiyot choralari ko'riladigan daraja shu ko'tarilganda qanchalik suvni ziyoni bo'lishi mumkin yoki shu xatarni oldini olish uchun favqulodda vaziyatlardan ham biz ehtiyotkorlik chorasini ko'ramiz. Buni albatta biz ijtimoiy tarmoqlarda o'zimiz kanallarimizda ham yuritib boramiz.